SCOTC funksiyasini ko'rib chiqamiz e funksiyasi ma'lum bir shartlar asosida yacheykalar sonini hisoblab beradi bu yerda bizlarda biz ma'lumotlar bor shu ma'lumotlar asosida hozir amaliyotda birgalikda ko'rib chiqamiz demak formulani yozishdan oldin tenglik belgisini qo'yishimiz kerak va chaqiramiz shunchaki funksiyani bu yerdan tanlab shunchaki klaviaturadan tab klavishini bossak bizlarga to'g'ridan to'g'ri funksiyani chaqirib beradi mana ho'p endi ushbu funksiyani strukturasi bilan tanishib chiqadigan bo'lsak demak bizlarda de birinchi diapazon belgilanadi undan keyin kriteriy ya'ni bizlarga qaysi shart asosida bizlarga яaheykalar sonini hisoblab berish kerak demak birinchi navbatda biz kerakli bo'lgan diapazon maydonini belgilab olishimiz kerak bu yerdan biz ushbu diapazonni belgilaymiz va ve nuqta vergul qo'ygandan so'ng nuqta vergul qo'yamiz bu yerga nuqta vergul qo'yganimizdan so'ng demak biz mana bu ustundagi mana bu ustunda necha marta yanvar qatnashganligini topishimiz kerak demak biz bu yerga yanvar deb yozamiz demak kriteriga shartga bu yerga yanvar deb yozishimiz kerak faqat bitta narsa biz har doim kriteriyni ya'ni qo'shtirnoq orasida yozishimiz kerak qo'shtirnoq orasiga yozmasak bizlarda xatolar kelib chiqadi bir marta bosadigan bo'lsak mana ko'rib turibsiz bizlarda yanvar ushbu ustunimizda ikki marta takrorlangan shuning uchun bizlarda umumiy qiymat ikki deb chiqarib bermoqda bundan tashqari biz mana bu yerdagi yanvarni o'rniga misol uchun ячейкаni manzilini yozib qo'yishimiz ham mumkin misol uchun bu yerda yanvarni o'chiramizda mana bu yacheykani manzilini misol uchun keling kiritib qo'yamiz bu yerda misol uchun aytaylik y ikki deb kiritamiz va enterni bosamiz lekin bizlarda nol chiqaradi nega chunki bizlarda mana bu yerda qo'shtirnoq ichida yozganimiz uchun nol chiqaradi yacheykani manzilini e, biz qo'shtirnoq ichiga yozmaymiz qo'shtirnoqlarni o'chiramiz yacheykani manzili o'zi bo'ladigan bo'lsa uni qo'shtirnoqsiz qo'shtirnoqlarsiz yozishimiz kerak bo'ladi enter bosadigan bo'lsak mana hisoblaydi misol uchun ushbu yacheykadagi manzil qiymatini o'zgartiradigan bo'lsak misol uchun fevralga o'zgartiradigan bo'lsak bizlarda mana umumiy hisobda uchtaligini ko'rishimiz mumkin fevral biz mana bu yacheykadagi qiymatni olib ushbu ustun bo'yicha bizlarda saralab beradi demak yacheykani manzili o'zi kelgan vaqtda biz qo'shtirnoqlarsiz yozishimiz kerak bo'ladi bundan tashqari shartli operatorlar orqali biz shart kiritishimiz mumkin buning uchun счет если funksiyasini yana chaqiramiz счет если demak bizlarda mana bu sonlar ustunida noldan kichik bo'lgan sonlar nechtaligini topishimiz kerak buni belgilaymiz nuqta vergul qo'yamiz hop bu yerda nuqta vergul qo'yamiz va mana bu yerda qanday yozilgan bo'lsa ya'ni shartni ham biz qo'shtirnoqlar ichida yozishimiz kerak bo'ladi qavsni yopib enterga bosadigan bo'lsak ko'rib turibsiz haqiqatdan ham ushbu usunda noldan kichik bo'lgan sonlar uchtaligini ko'rishimiz mumkin endi nolga teng bo'lgan sonlarni chiqarishga harakat qilamiz yana biz uh, funksiyasini chaqiramiz kerakli bo'lgan diapazonni belgilaymiz hop so, nuqta velgu qo'yamiz va Ve, mana bu shartni kiritishimiz kerak bo'ladi 0 ga teng bo'lgan sonlar nechtaligi bu yerda ko'rishimiz mumkin 0 ga teng bo'lgan yacheykalar soni 2 ikkitaga tengligini endi 0 ga teng bo'lmagan yacheykalar sonini hisoblaymiz bu yerda chaqiramiz ст если hop oh, diapazonni belgilaymiz nuqta vergu qo'yib demak shartni kiritishimiz kerak bo'ladi nolga teng bo'lmagan sonlar nechtaligi bu yerda umumiy hisobda o'n to'qqizta son bo'ladigan bo'lsa ikkitasi nolga teng qolganlari esa nolga teng bo'lmagan sonlar va biz mana bu ustunimizda misol uchun a harfi bilan boshlanadigan so'zlar nechtaligini ham topishimiz mumkin buning uchun yana funksiyasini chaqiramiz kerakli bo'lgan diapazonni belgilaymiz va Ve nuqta vergul qo'yib shartni kiritamiz bu yerda yulduzcha simvoli a harfidan keyin kelgan ya'ni noaniq bo'lgan harflar ya'ni aniq bo'lmagani uchun bizlar bu yerda yulduzcha simvolini ishlatamiz enter bosadigan bo'lsak uchta a harfi bilan boshlangan bu yerda yячеykadagi ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin bundan tashqari bu yerdan biz misol uchun aytaylik to'rt yuzdan katta bo'lgan sonlar nechtaligini aniqlashimiz kerak buning uchun nima qilamiz demak счет есlи funksiyasini chaqiramiz счет если счет еsи funksiyasini chaqiramiz va bu yerda kerakli bo'lgan diapazonni belgilaymiz opnuqta bergu qo'yib demak shartni kiritishimiz kerak ya'ni to'rt yuzdan katta bo'lganlarni biz agar to'g'ridan to'g'ri shartni o'ziga to'rt yuzdan katta deb kiritmoqchi bo'ladigan bo'lsak quyidagicha yozishimiz kerak ya'ni to'rt yuzdan katta bo'lganlarni hisoblab beradi beshtaligini ko'rishimiz mumkin ko'rib turibsiz to'rt yuzdan katta bo'lgan qiymatlarni lekin aytaylik bizlarda ma'lum bir yacheykada qiymat kiritilgan to'rt yuz biz agar shu yacheyka manzilidan foydalanamiz deydigan bo'lsak unda biz bu yerda ko'rdik qo'shtirnoq ichida manzil yozmasligimizni unda nima qilamiz deydigan bo'lsak demak biza katta belgisini qo'yganimizdan keyin bu yerda klaviaturada amper sant belgisini qo'yishimiz kerak bo'ladi ampersand belgisi va keyin o'sha şey yacheyka manzilini kiritishimiz kerak bo'ladi ya'ni birlashtirishimiz uchun shartdan keyingi bo'lgan o'sha qiymatni şey birlashtirishimiz uchun ampersand belgisidan foydalanamiz va endi enterga bosadigan bo'lsak bizlarga mana natija bir xil ko'rinib turganini ko'rishimiz mumkin buni afzallik tarafi misol uchun bu yerdagi qiymat o'zgaradigan bo'lsa bu yerdagi natijaga to'g'ridan to'g'ri ta'sir o'tkazadi siz misol uchun bu yerda to'rt yuz deb kiritib ketadigan bo'lsangiz misol uchun bu yoqdagi qiymatlarni o'zgartirganingizda unda ham o'zgarishi mumkin ho'p keling endi bu yerda bir yana boshqa bir ko'rinishda murakkab ko'rinishdagi amaliyotni ko'rib chiqamiz misol uchun bizlarda bu yerda ma'lumotlar keltirib o'tilgan o'quvchilarni imtihondan olgan ballari va guruh ro'yxatlari keltirilgan demak imtihondan o'tish bali yuzga teng biz imtihondan o'tganlar sonini topishimiz kerak buning uchun nima qilamiz barobar чет еси funksiyasidan foydalanamiz счет чет e funksiyasidan foydalanamiz va kerakli bo'lgan diapazonni belgilaymiz demak bizlarga kerak bo'ladi ballar diapazonsoni kerak bo'ladi va nuqta bergul qo'yib endi yuzdan katta bo'lgan hozirgi oldinroq ko'rib o'tdik biz shuncha katta yuz deb bu yerda kiritsak ham bo'ladi yoki bo'lmasa bu yerni o'zida Al alohida ampersan belgisi orqali bu yerda buni birlashtirib bir yuborsak ham bo'ladi b manzilini manzilniozii ma ko'radigan bo'lsak yuzdan katta bo'lgan ya'ni yuz balldan ko'proq bal yig'ganlar soni bu yerda oltitaligini ko'rishimiz mumkin oltitaligini ko'rishimiz mumkin misol uchun mana bu yerdagi endi balni o'tish balini misol uchun bir yuz yigirma qilib qo'yadigan bo'lsak demak bizlarda de mana beshta bu yerda imtihon imtihondan o'tganlar soni beshtaligini ko'rishimiz mumkin buni yuzga tushirib qo'yamiz yoki qirqga tushirib qo'yadigan bo'lsak avtomatik tarzda o'zgaradi o'zgaradiafzallik taraflari shu keyin bizlarda bir vaqtni o'zida ikkita narsani aniqlash kerak bo'ladigan bo'lsa misol uchun aytaylik biz ham yuz baldan o'tganlar soni va o'sha işte, birinchi gruppada yuz baldan necha kishi ortiqroq bal to'plaganini topishimiz kerak buning uchun nima qilamiz счет еслиga tanish bo'lgan счет yesli mn funksiyasidan foydalanishimiz kerak bo'ladi buning uchun quyidagicha yozamiz счет yesli mn funksiyasidan foydalanamiz ho'p bu yerda qarang bu ikkita endi mana hozir biz nima qildik birinchi diapazonni belgiladik keyin shartni kiritdik endi schet mda diapazonlar soni ikkita bo'ladi va shartlar soni ikkita bo'ladi demak biz birinchi navbatda ma'lumotlarni ketma ket, -ket tarzda kiritishimiz kerak mana hozir bizlarda guruh bo'yicha birinchi tartiblashimiz kerakmi demak birinchi guruhlarni diapazonni belgilab olamiz va nuqta vergul qo'yib nuqta vergul qo'yib keyin bizga ushbu diapazondan qanday ko'rinishdagi ma'lumotlar kerak ya'ni bizlarga birinchi guruh o'quvchilar kerak faqat shuning uchun bir yozamiz nuqta vergul qo'yganimizdan keyin endi bizga nima kerak yuz balldan ortiqroq olganlar ro'yxati kerak misol uchun bu yerdan ballar ro'yxatini belgilaymiz belgiladik va nuqta vergu qo'yib endi bu yerga shart kiritishimiz kerak bo'ladi shartga nima deb kiritamiz shartda misol uchun quyidagicha yozamiz ampersand belgisini qo'yib misol uchun mana bu yacheykani manzilni kiritamiz va qavslarni yopamiz va enterni bosadigan bo'lsak uchtaligini ko'rishimiz mumkin ya'ni birinchi guruhni o'zidan 3 kishi imtihondan o'tgan ya'ni 100 balldan ortiqroq ball olgan buni misol uchun mana filtrni yoqib hozir ko'rishimiz mumkin filtrdan faqat birinchi guruhni o'zini tanlaydigan bo'lsak mana birinchi guruh o'quvchilaridan faqatgina 3 kishi 100 balldan ortiqroq ball olgan bu yerda o'shalar yani nechi kishini imtihondan o'tganligi sonini ko'rsatib turadi